Shu yilning may oyida qabul qilingan hukumatning tegishli qarori bilan Transport vazirligi huzuridagi avtomobil yo'llari qo'mitasi avtomobil yo'llarida harakatlanishi uchun transport vositalarining vazn va hajm parametrlari nazorati ko'chma punktini tashkil etdi. Mobil punkt transport vositalarining vazn va hajm parametrlari o'lchovini amalga oshirish uchun maxsus uskunalar bilan jihozlangan. Vazn va hajm parametrlarini nazorat qilish ko'chma punkti zamonaviy texnika vositalar bilan jihozlanib yo'llarda harakatlanayotgan yuk avtomobillarini qoidalariga rioya qilmay va ular tomonidan sabab bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini oladi. Bu esa o'z navbatida yuk avtomobillarida tashilayotgan katta hajmli va og'ir vaznli yuklarni nazorat qilish jarayoni yo'lga qo'yilganligini ko'rsatmoqda. Mazkur ko'chma punkt ilk bor yuk transportlarining hajm va parametrlarini o'lchash uchun Toshkent viloyatining Chinoz tumanida o'z ishini olib bordi. Vazirlar Mahkamasi 2020-yil 28-maydagi 337-sonli qarorga muvofiq M39 avtomobil yo'lining 871-kilometrida transport vositalarining vazn parametrlarini nazorat qilish ko'chma punkti tashkil etildi. Ko'chma nazorat punktlarining qulaylik taraflari bu nazorat punktlarini xohlagan joyda avtomobil yo'llarining xohlagan qismida o'rnatib nazorat o'tkazish mumkinligi. Katta hajmli va og'ir vaznli transport vositalarini harakatlanishi qoidalari buzilgan, belgilangan namunadagi maxsus ruxsatnoma mavjud bo'lmagan taqdirda vazn va hajm parametrlari nazorati punkti inspektori ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida bayonnoma rasmiylashtiradi.